mahalleyiz, biz mahalleyiz. Hücudlarını kurduk. Ozmoz bo'lgan hamki murojaatlarini oldik. Fuqarolarga murojaat qilish huquqiga. Shunga endi bevosita shu mahallani rasmiy vakilisiz, rasmiy odamsiz, hukumat vakili. Ozmoz izohingizni baribir bu masala oldindan ko'tarilgan. Ko'tarilgan, bultiram buzib olgan, haqiqatdan, deymi? Qachon endi? O'zlari bilan o'tgan yilga. Undan oldingi yil buzildi shekilli. Oldingi hokim davrida 20-yilda. 2019-yilda ekan yozilishi bo'yicha. 2019-dan keyin ish qilib qurilgan uylar buzilganda. Ha, qurilgan. Shunaqa, endi bularga hammasiga bitta Qodirjon ko'rsatdi qarorda, endi u o'zi yerda egalarga gaplash taqqatda. Men fuqarolarim taraf bo'lganim bilan endi nima gapiradi, dokument gapiradi. Qarorni bitta Qodirjon to'g'ib keldi, boshqalar top ko'rsata olmadi. Haqiqatdan. Mumkin ham keldi, jarima solamiz dedi, solmay tur dedim, bular ham Namanganga borsin. Hakim jarima solaman dedi, agar. Yo'q, hakim emas, hakim emas. Yo'q. Kim jarima solaman dedi? Kadastr agentligi. Jarima soldi ham, u menga ham soldi, egalik huquqi yo'qlarga, bularga ham endi noqonuniy. Xolajon, buzilish tartibi qanaqa bo'lishini bilasizmi? Oliy ma'lumot bo'lsangiz kerak. Oliy ma'lumot. Buzilish tartibi qanaqa bo'ladi? Siz savolim. Buzilish tartibi endi mana noqonuniy joylarga uy-joy qurib olgan bo'lsa, haqiqatda buzilish kerak. Qanaqa qilib buziladi? Ash tartibini so'rayapman sizdan. Endi tartib ash qarorlar yo'q bo'ladi ularda birinchi yani, dokument. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida chiriz sud qilinadi hamma narsa, xabaringiz bor-a? Ya'ni sud qaror chiqarib berish kerak. Noqonuniy qurilgan yerga agar buzilish ma'qul bo'lsa keltirsa rais etuvchiga buzilish kerak deb turib qaror chiqar, ash qaror bormi? Yo'q, qaror yo'q. Bularga hozir buzilsin demayapti. Yo'q, shundan xolajon, yer uy buzilgan. Batta oldingisi buzilgan, to'g'ri. Nechta ham xo'jalikda uyi bu qancha million pul sarflagan uylar buzilib ketyapti. Shu buzilib ketgan uylar haqida sud qaror chiqarganmi? Ya'ni buzilsin degan. Yo'q, men qarorni ko'rmaganman. Sud bo'lmagan, to'g'rimi? Sud bo'lmagan. Endi shu oldingi hokimimiz Dilmurodjon Qodirov bo'lgan, prokuraturadan odamlar kelgan, o'shanda buzilgan. Prokuratura xodimlari tomonidan, значит, buzilib ketgan. Yo'q, prokuratura xodim emas, endi shu hokimimiz o'tirganda qarorlarni aytishlar degan bepaxtalik joy bo'lgan, tomorqa agarot uchun foydalanishga deb berilgan joy bo'lganda. Unda ular qarorlarni olib chiqisha olmadi. Biz qarorlarni ko'rdik hozirgi paytda. Endi mana Ismoil Qodirov joy qurilishga berilyapti. Ha, o'qib ko'rdingizmi? 3 yil ichida qurib bitirilsin degan joy bormi? Endi sizga bitta savolda, opa, mana mahalla raisi sifatida fuqarolaringiz sizga baribir bu masala bo'yicha murojaat qilgan, bizgacha, to'g'rimi? Bizga murojaat qilishdan oldin sizga murojaat qilgan. Siz mahalla raisi sifatida ularga masalan nima chora ko'rdingiz, nima qilyapsiz savol uchun? Men ularga 40 baravarmi, 35 baravarmi shtraf solamiz deb kelishdi. Kadastr agentligidan bolalar. Men bular chaqirtirdim, Qodirjonni o'zi keldi, yana ikkita fuqarom keldi. Keyin u bolaga aytdim, bularga muhlat ber o'g'lim dedim. Qarorlarni olib kelishsin borib dedim. Mana Qodirjon topibdi-yu, nimaga sizlar topa olmaysizlar dedim. Ha bo'pti, 3 kun ichida top kelamiz dedi. Ular menga qaytib uchrashmadi. Jim fuqarolar. Fuqarolar, hokim qabuliga ham borishdi, o'zim ham bordim. Aytinglar, shunaqa denglar deb. Masalan, siz hokimiyat vakillari bilan yoki kadastr xodimlari bilan shu hujjatlar bo'yicha shug'ullanganingiz bormi? Yo'q, men gaplashdim. Jarima solmaysizlar dedim. Solmanglar dedim, oldingi safar ham buzib yuborgan dedim. Ularga, ha bo'pti xola dedi. Mana muhlat beramiz, topib kelishsin dedi. Bular ham ichachiydi. Hozir bitta g'ishtni qanchaga olib, qanchaga quradi. Aşında rosa men ancha gap eshitdim endi yo'maydi. Hozir ayt bo'lmaydi. Sizning hozir fikringiz, shaxsiy fikringiz masalan nima deb o'ylaysiz hozir bu odamlar talab qilayotgan narsa sizning fikringiz bo'yicha qanchalik qonuniy yoki qanchalik to'g'ri? Javob berishingizdan oldin xola, ya'ni mahalla fuqarolar yig'in raisi xalq tarafidan chiqqan vakil hisoblanadi. Ya'ni bevosita baribir ham hokimiyatga bo'ysunadi. Bo'ysunadi. To'g'rimi? To'g'ri. Shu sababli shaxsiy fikringizni so'rayapman. Men endi bu so'ygan odamlarim haqiqatda ham sharoiti og'irda. Uchtadan, to'rttadan kelin bilan birga o'tirishadi. Hattoki bittasini kelini bir kun yo'qolib ham qoldi. Chunki oilada endi janjal bo'lgan, birga o'tirishgan, kelinni birgalikda istadigan. Uyqulim meni chiqarib yubor degan maqsadda-da. Endi haqiqatda endi sharoit nog'inda sharoitlar qiyin. Qishloq joyda bilasiz, uchtadan, to'rttadan kelin bilan birga o'tiradi. Kelinlar endi bir-biri bilan o'tirgandan keyin mojaro chiqadi.
Şimdi kança bizge adamlarımge fayda bulsa menge hem şunca yakışmaz mı? Bu mesela mahalle reisi şunaka muammolarni bilar mahallada, doğru mu? Bu mahalle reisi degani hokimiyat vakilleri. Vakilleri. Hududu hokimi degani. Şu hokim sıfatida siz o'zingizning hududingizdagi odamlarning muammosini yechishga qaysidir ma'noda o'zingizni mas'ul, javobgar shaxs hisoblaysizmi? Hisoblayman. Qanaqadir misol uchun yechimlar qilishga harakat qilyapsizmi? Misol uchun oilaviy masalalar, muammolarni o'zingiz aytyapsiz. Uy-joy bilan bog'liq. Uy-joy bilan endi oilaviy muammolar bo'ladi endi er-xotin o'rtasida, boshqa o'rtasida. Mana shu muammomiz, mana shu. Lekin aytgan mana shu bolaga ham aytdim, bular seni ishtirofing to'lamaydi o'g'lim, 40 barobar, 35 barobar deb ketdilar endi. Sudga chiqaraman dedi. Qarorlarni olib kelsin dedim. Ungacha qanot qilib tur dedim. Buzilib bo'lgandan keyin, to'g'rimi? Bu gap. Buzilib bo'lgandan keyin emas. Xo'p. Bir 2 hafta oldin keldi ular. 2 hafta oldin. Ha, 2 hafta, 3 hafta oldin keldi. Buzilib bo'lgan ekan bir marta. Ha, oldin buzilgan. Ha. Bunda hech kim qaror topa bera olmagan. Nechinchi yil? Shu. 19 yil. Ya 19 ya 20 da endi hozir. Buzilgan, to'g'rimi? Ha, buzilgan. Bunda Qodirjonim qaror topa kelmagan. Keyin borishdi bular. Buzilib bo'ldi, haqiqatda buzdi. Beydeda shu tomorqaga berilgan joy deyishdi. Madisaga. Endi masalan mahalla to'g'ri endi hujjatigacha e'tibor bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin o'sha paytda 2007-yilda qaror chiqqan, undan keyin qaysi paytda kelgan hokimiyat vakillari o'sha mutaxassislar kelib o'zlari o'lcha mahallaga bo'lib bergan deyapti. Ya unda men tashkil topilmagan mahalla u o'lcha berganini bilmayman. Aytmoqchiman. Unda hokim beda aytdi ular hamda. Hakikatta dedi, poyuz yol tagi 8 metre mi 10 metre koyup aşı oldinge ötüp gitken endi işten başka yakı ötken hakimimiz bilen aşı yeri çocuklar gelip ölçe bergen de işte. Buz yatken de lekin bunlar kararını tabi veriş olmağın. Kiyin ak geldi Kadir canım şakar gibi var. Hakikatta yani. Bugün adamı gördük. Aşı Kadir canım. Tarihen var. Kadasına kıyır. Yok kiyin ak geldi de o buzulu bugünden kiyin. Kiyin hareket kılıştı. Ular bunaqa narsani kutmagan da, o'zlari hokim berdi. O'zimiz ham yoman ichimiz achidi, men ham endi hozir. Ertaga kelib turib buzib yuboradi deb hech kim o'ylamagan. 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 Chunki o'zlari bergan narsa. Hattoki men ham aytishdi u mahallada fuqarolarimda endi. Opa aytavergan uchun biz qurib yubordik ham dedi. Nima deysiz endi, indamadim men. Gap xolos endi. Ha, endi-da. Bo'ldi aka. Mayli, sizga katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Murojaatimizga shunaqa javob berganingiz uchun. Endi o'zi ketyotgandik hozir. Qo'lingizga tutib qoldi deb. Qachon boryapsiz mahallaga? Ha, yaqqa boraman deb ketyotgandim. Endi biz o'zi aytdik, bo'ldi ishimiz bo'ldi. Endi biz ham sekin yo'nalishimiz kerak. Yo'q, mayli, endi bu bolam avval olsin, keyin gaplaraman. Men ular tarafini olib, mana shu bir qator uy ko'rgan bursizlar. O'tiribda ko'chib, eng endi qishloqda nima deydi, shaharda odam yo'xshamaydi bizda. Hatto uyni shipir yo'qlari ham bor-da. O'shalar ham bir xona uy solgan. Ash to'rttasini voydor deb turib olib qo'ysam, hattoki meni yomon ham ko'rishdi. To'rttasini olib qolyapti. Yo'q, endi buzdirmadik-da. Ha, siz qolsin. Endi aytib yurdik, ha, eng qiyin sharoitdagilar dedik, ular da endi buzmadi qandaydir, iyog'i buzdi. Voy, bir-birini kutishdi endi bular aql insonlar. Ularni qolganlarini ham olib qolishga harakat qilmadingiz masalan. Endi olib qolaman dedim, ko'nma, qarorni olib chiqsin dedi. Men yig'ilishlarda qanaqa gaplar eshitdim, mayli endi aytib bo'lmaydi. Ya'ni shu endi unda o'ta kam bo'lganlar edi, haqiqatda shu to'rtta uy. Hozirgilarni tashladi mashinalar. Yo'q, buzmadi endi, ular kim chala qo'ygan bo'yicha qoldi. Qarang xola, o'z ikkitasi o'qituvchi ekansiz, o'qituvchi bo'lgan ekansizlar. Qarang xola, qonunni agarda oliy ma'lumotlisizda, qo'shtashiga gaplashyapman, qonun doirasida agarda olsa o'zini o'zi buzishga hech kim haqqi yo'q. Haqqi yo'q, haqqi yo'q. Chiriz sud qilish kerakda, sud qaror chiqarib berish kerak. Ya'ni buzilsin, mana noqonuniy qurilibdi deyilgan. Shu to'g'rimi buzilgani? Nima deysiz, insongarchilik? Endi to'g'ri emas-da. Shunday kelishdi bir kun, ashunaqa buzilarkan dedi, ash kuni ham yig'ilishdan bir narsa dedim, hokim stolni qo'yib o'tirib oldi ega. Ashu Dirmurodjon Qodirovda endi ashunda bir dedi. Keyin buziladi dedi, endi men yer uchastkaga ham tomorqa berganda bu mahalla tashkil topilmagandi, men ham hayron bo'ldim, bir ikki majlislarda endi menga gaplar bo'ldi. Ha, opa endi. Yo'q, endi qo'ying. Sizga misol uchun aytishgan bo'lsa, misol uchun mana xabaringiz bormi, hokimiyat mana yerni buzyapti. Buzishdan maqsad nima? U unumdor yer qilib
firmaga qo'shib bermoqchimi? Yo'q, firmaga qo'shmoqchi emas. Odamlarga mana prezident tomonidan tomorqa yer deb berilgan joy bo'lganda asl u. Uni keyin bular aytdiki, bizga uy joyga bergan dedi. Birdaniga öz-özda hammasi ko'tarib yubordi. Endi men ham uni ishim bo'lgan yo'q. Bitirib chiqsa bo'pti, uy bo'lsa bo'ldi dedik. Bizga tomorqaga nima, uy joyga bergan deyishdi. Ha bo'pti dedik. Birdaniga keyin bir ikkitasi shipirlarni qo'ygandan keyin buzish boshlandi. Endi ha opa yerlarni sotganda dedi da, ashi gapinda yomon endi hokimda, endi yig'ilishida. Mayli yo'q. Endi ha. Gaplar bo'ldi, mayli dedim endi odamlar uchun gapirsak. Albatta eshitamiz. Qarorda ish narsa yozilmaganda 3 yilda bitirasan degan narsa yozilgan. Yo, ana bolalar ashunaqa bo'ldi, qarorni o'qing desam bo'pti, olib kelib o'qitaman dedi. Shu bilan menga olib kelmadi qaror. Biz birinchi hujjat bilan tanishganimizda siz aytgan masalan uchun bitta ajratib berish to'g'risida uy-joy qurish uchun yer uchastkasi berish haqida Usmon Yusuf qishloq fuqarolar yig'inining 2007 yil 10 sentyabr kuni kungi 13 soni qarori tasdiqlansin deyapti. Usmon Yusuf mahalla qishloq fuqarolar yig'ini deyapti. Qo'rqantepa qafe. Qarori bo'lgan ekan, qanaqadir. Yer joyiga. Usmon Yusuf nomli qishloq fuqarolar yig'ini bosh qurilish rejasi va qishloq aholi maskanlarining tasvirlari asosida Toshkent massivi hududidagi fuqarolar tomonidan me'yordan ortiqcha foydalanib kelingan va tuman hokimining 2007 yil 22 may kungi 190 sonli qarori bilan qaytarib olingan dala tomorqa yer maydonlari hamda qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer maydonlari hisobidan 145 nafar fuqarolarning har biriga 6 sotqdan yangi uy-joy qurilishiga 870 gektar hamda yo'l ariqlar uchun 180 gektar jami 10-50 gektar yer maydonlar ajratishga ruxsat etilsin deyapti. Tuman bosh me'mori arxitektorga aytyapti. Rahimov hamda tuman uy-joy sektori bo'limiga yakka tartibli turar joy binolarini qurish uchun fuqarolarga yer uchastkalarini ajratib, ularga loyiha peshhisob hujjatlarini tayyorlab berish va qurilishini to'g'ri olib borilishini doimiy nazorat qilib turish vazifalari yuklatilsin. Tuman yer resurslari va davlat kadastri bo'limi boshlig'iga ushbu ajratilgan yer uchastkalari hisobga olish hamda tuman yer hisobiga tegishli o'zgartirishlar kiritish vazifasi topshirilsin. Shu bilan qaror ilovasi ketyapti, ro'yxat ketyapti, o'sha familiyalar ketyapti, fuqarolar. Mana bu yerda Abdusamatov Abdumajidni o'sha ro'yxatdagi raqami, ajratilgan yer maydoni 1086F yig'majid 383 varoq betigacha arxiv misol uchun asoslantirib beryapti. Namangandan olib keldi buni. Ha, albatta siz aytgan misol uchun 3 yilda qurasan bo'lmasa. Yo'q, menga o'zlari aytishdi-da, mana endi o'qib berdi, bularda qandaydir bitta qaror bor ekan-da. Kimda? Ko'rsatishdi mana fuqarolarda-da. Bittasi ko'rsatganda mana bu yerda yozib qo'ygan 3 yil ichida degan, nimaga shunda qurmadilaring dedi. Nimadan kelgan? Havasligi bor. Ha, topolmadik dedi-da bular. Ha, bo'pti, olib kelinglar, chiqarardi, ko'raylik dedik. Bizga yaxshi emasmi uy joy qilsa? Endi biz mana uylarni ham ko'ramiz desalar, ko'rsatib chiqishim mumkin ashular. Yo'q, nariga boshqalarni ham dedi, boshqa uchastkasi borlar. Endi biz ham shu narsalarni nima uchun o'rganyapmiz? Odamlarga yetsa bo'lsa ham, ijobiy tomonga hal bo'lsin deb. O'shanga men ham yetib qarorlardiki, bitta ikkita odam emas ekanda 22 ta odamga berilgan. 22 ta odam. Ha, unga Mirsulton chekdan ham bor, narigi mahallamizdan ham bor. 22 ta odamning orqasida oilasi turibdi, bola chaqasi turibdi. Kamida 3 tadan hisoblaganingizda ham 60 tadan ortiq, kamida 80-100 ta odam turibdi, misol uchun. Shu odamlar qanchadir miqdorda ushbu tirikchilik qilyapti. Uchinchisiga quraman degani bor, uy-joy quraman degani bor. Endi bilmadim, endi shuncha odamni ko'chaga chiqarib, hokimiyat vakillari bu yerda nima qilmoqchi, men tushunmadim misol uchun. Yo'q, edi shu paytda aytgan qarorlarni ko'rsatmaganda aytyapman-ku. Foydalanishga tomorqa yer maydoni deb aytgan. Bitta narsa, bular ko'rsatilmasligi mumkin, lekin ular hokimiyat vakillarida qo'lida resurs borki, uni arxivdan olishga. Vazirimiz bor, nimaga arxivdan olishmadi? Savol kelib qo'lida turibdi-ku qarori. Sen bo'lib o'zlarida bo'ldi. Yo'q, buzgan paytida yo'q edi-da. Keyin qanday bo'lsa bularni qo'lida paydo bo'ldi. Yugurdi, keyin buzgandan keyin yugurdi. Mana shu Qodirjonlar unda uy solmadi.
2007 yılda çıkan karar kan diye yok bunlar. Arşivden uzak. Bunlar da kolda bulmayın. Hakimiyette bu yani. Şimdi hakimiyette. Bu bakana bulan mıydı? Kadastır diyeyim yok. Ben bakana ya bir nasıl kıdır yanım yok. Bayılık ola. Rahmat sizge. Kirti yake. Oturuyorlar. Rahmat. Hadi zor eken ola. Gördün. Ha yok. Bir dakika ne yapacağım yine eken. Bir dakika.